Har kimni ham chaqirimman. Polvon og'a toshda tishlab turadi. Ayamasdan urasiz toshga, ammo boshga urib qo'ymaysiz, maylimi? Kallasi suvmi? Yo'q, yo'q, bizga polvon kerak. Ha, chuvalmi? 20 ta urasiz ana shu tosh bilan. Quvvatli yetganicha urasiz, akalarim qarsak bilan qo'llab-quvvatlab turadi. Ayamasdan uring, omma tashlab otmang. 20 ta ursangiz bo'ldi. Toshga uring, boshga urib qo'ymang. Ko'hra yorli kesach. Ayamay yorib olsangiz marra sizniki. Ye? 20 tani bitta. Ayamay uring. Ikkita. Ha, bundan ham qattiq. E, bo'ladimi? Ayamay uring, qattiq uring. Ne vahşi zerikim bu? Ayamasdan. Bir ko'hraga qarab ey. Qattiq uring, uring. Ikkita bo'ldi, ana. Ayağınızı bir tane. Uchta. Soling qattiq. To'rtta. Ayamasdan. Beshta, soling qattiq. Zerikdim endi. Bo'ladimi? Polvon qani Azizxon? Ikkita o'zingiz urib bering. Ayamasdan urasiz endi. Akalarim qarsak bilan qo'llab-quvvatlab turadi. Ayamay soling. Qarsak bormi? Bo'ladi. Yekkam bo'lmang. Qani ketdik.